Assalomu alaykum. E'tiboringizda El Barbar News yurtimizga oid eng so'nggi axborotlarni sizga taqdim etamiz. Samarqandda erkak liftda uni videoga olayotgani uchun kuzatuv kamerasini sindirib tashladi va 15 sutkaga qamaldi. 28 yoshli erkak mast holatda Qorasuv mavzesidagi ko'p qavatli uyning liftiga chiqqan. So'ngra uni liftdagi kamera videoga olayotgani uchun unga yoqmagan va sindirib tashlagan. Huquq tartibot organlari erkakka 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlanganini ma'lum qildi. Shuningdek, erkak yetkazilgan zararni qoplash uchun 4,5 million so'm jarima to'lashi ham belgilandi. Xorazmda viloyat qurilish sohasidagi hududiy nazorat inspeksiyasi yetakchi inspektori pora bilan ushlandi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, departament hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Xorazm viloyati boshqarmalari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilgan. Natijada viloyatning qurilish sohasidagi hududiy nazorat inspeksiyasi yetakchi inspektori bir fuqarodan Xonqa tumani 40yop qishlog'idagi binosini foydalanishga qabul qilish haqidagi murojaati inspeksiya tomonidan ko'rib chiqilib, obyektni qabul qilish rad qilingan bo'lsa-da, ayblanuvchi xizmat mavqeidan foydalanib, fuqaroning tanishiga go'yoki ushbu murojaatni ijobiy hal qilib berishini va'da qilib, evaziga 1000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi firibgarlik bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Senatorlar propiska so'zini qonunchilikdan butunlay chiqarishni ma'qulladi. Oliy Majlis Senatining 23-chi yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasining ayrim hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonuni muhokama qilindi. Mazkur qonunni qabul qilishdan maqsad shaxsiy hujjatlari bilan bog'liq munosabatlarda mavjud muammo va kamchiliklarni, shuningdek, doimiy propiska bilan bog'liq munosabatlarni tartibga soladigan qonun hujjatlaridagi bo'shliqlarni bartaraf etish, amalda bo'lgan biometrik pasport bilan bog'liq yangi qonuniy munosabat xabarlarni joriy qilgani bois qonunchilikni takomillashtirishdan iborat. Ta'kidlanishicha, bugungi kunda propiska so'zi ma'nan eskirgan va ushbu atama fuqarolar ongida to'sqinlik qiluvchi, erkinlikni cheklovchi degan tushunchalarni keltirib chiqarmoqda. Shu munosabat bilan qonun hujjatlaridagi doimiy propiska qilish va turar joyi bo'yicha hisobga olish tushunchalari, doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olish va vaqtincha turgan joyi bo'yicha ro'yxatga olish tushunchalariga almashtirilmoqda. O'zbekistonda o'quvchilar kamida bitta, musiqa o'qituvchilari esa 3ta cholg'u asbobini chalish ni bilishi shartligi belgilandi. Ma'lum bo'lishicha, hujjatda o'quvchilar 2022-23 o'quv yilidan boshlab kamida bitta milliy musiqa asbobini chalishni bilishi shartligi belgilab qo'yildi. O'quvchining shahodatnomasida yana bitta bo'lak ochiladi va u yerda uning olgan bahosi qo'yiladi. Shuningdek, musiqa fani o'qituvchilari kamida bitta 2022-24 o'quv yilidan boshlab esa kamida 3ta asbobni chala olish kerakligi qat'iy belgilab qo'yildi. Ta'kidlanishicha, hujjatda shuningdek, o'qituvchilarga asosiy ish joyini saqlab qolgan holda to'garaklar o'tkazishga ruxsat beriladi. Sizlar uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.